Assalomu alaykum, efirda chiroylisiz dasturi. Bolajonlarimizni kichik yoshligidan qanchalik mehr, muhabbat berib katta qilsak, voyaga yetishganida o'sha mehr, muhabbat ikki hissa bo'lib bizga qaytadi. Bugungi ko'rsatuvimizning qahramonlari aynan mana shunday oila vakillari. Biz boshladik. Usta yaltiroq, ich patroq. Hozir sizni deyman, o'zim hozir ko'chadan kelganman. Obbo, bu deyman, onajoningizni keng kiysinlar deb vadalaskalar kiygizib qo'yibsiz. Hayolimga kelmadi. Xo'p, endi rozimisiz? Qandolat sexida ishlaydigan ayollar to'la bo'lishlari kerak. Yuzimiz ideal shakli bu avval hisoblanadi. 47. 42 yosh. Paltolarimizni qandaylarini tanlash borasida sizlarga bugun bir nechta tavsiyalarni berib o'taman. Ko'rsatuvimizning eng hayajonli onlari. Vau! Judayam go'zalsiz. Assalomu alaykum. Bugun sizlarni studiyada ko'rib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Avvalo, tomoshabinlarimizni ko'rsatuvimizning mutaxassislari bilan tanishtirmoqchimiz. Dilshoda Hamidova, modelyer, dizayner. 3 yil davomida sohaning sir asrorlarini o'rganish maqsadida tinib tinchimaydigan ijodkorlardan. Zaynab Davronova, stilist, vizajist. 12 yillik faoliyati davomida turli tanlovlar g'olibi bo'lgan. Badiya Mirsaidova, stilist, vizajist. Shu sohada 8 yildan buyon faoliyat olib boradi. Bugun o'z ishining asl ustalari bilan birgalikda ishlayotganimizdan benihoya mamnunmiz. Avvalo esa keling, murojaatchimiz Guzalxonning videolavhalarini birgalikda tomosha qilsak, marhamat. Assalomu alaykum, men ismim Go'zal. Mani oyim chiroylisiz ko'rsatuvda qatnashlarini juda ham xohlayman. Shuning uchun ko'rsatuvlarga murojaat qildim. Murojaatimdan maqsad shuki, oyim oxirgi vaqtlar o'zlariga umuman vaqt ajratmay qo'yganlar. Mana shunday quvnoq go'zal qizimiz Guzalxon bo'ladilar. Keling, ularni studiyamizga taklif etsak. Guzalxon, kela qoling, biz sizni kutyapmiz. Assalomu alaykum. Go'zallarning go'zali ismlariga monand. Keling, yonimga o'tirib oling. Assalomu alaykum. Guzalxon, studiyamizga xush kelibsiz. Mana shunday ajoyib o'z ishining ustalari sizni onajoningiz bilan birga ishlaydilar, ya'ni ularga yangi imij yaratishda harakat qiladilar. Qanday takliflar kiritasiz bo'lagan? Nimalarni so'ragan bo'lardingiz? Oyizlarni o'z imijlarini nimaga o'zgartirmoqchi bo'ldingiz? Nima sizni qoniqtirmaydi? Oyim ko'proq tor shimli kiyadi, tor koftalar kiyiradi. Salgina kengroq, klassik uslubda kiyinib yurishlarini xohlayman. O'shaning uchun ham murojaat qilgandim. Demak, tor kiyinganlari sizga yoqmaydi, to'g'rimi? Yo'q, yoqadi. Endi boshqacha uslubda ham ko'rish xohlardim. Har doim bir xil kiyinib yuradi. Shimlada, ba'zida keng kiyimlar kiyadi uyda. Unaqa ko'p emasdi. O'shaning uchun ham ko'ynak kiyishlarini xohlayman. Yevropeyski uslubda. Muntazam faqat bir xil ko'rinishdali, boshqa ko'rinishda ham ko'rishni istaydi. Aynan ular bilan hozir tanishmoqchisiz, bilaman. Keling, hozir birgalikda lavhani tomosha qilsak, men borib ular bilan tanishib kelganman va o'sha jarayonni sizlarga qo'yib bermoqchiman. Marhamat. Kutilmaganda keldik. Sizga surpriz qilib keldik. Yaxshimisiz, opa? Hayajondali qotib qoldilar. Hozir sizni deyman, o'zim hozir ko'chadan kelganman. Chiroylisiz, dasturdan bezovta qilyapmiz. Ko'rsatuvimiz ko'rgan bo'lsangiz kerak-a? Ko'p ko'raman. Xo'p, ishtirok etishga rozimisiz? Chiroylisiz, ko'rsatuvchi. Yo'q, bilyapman, ko'rib borganman. O'zim ham ishtirok etaman deb o'ylaganmisiz hech? Hayolimga kelmadi. Xo'p, endi rozimisiz? Bolalar. Mayli, endi muncha bo'pti, aytib qo'yishing kerak edi. Yo, aytsa qizig'i qolmasdi-da. Surpriz bilan. Bu surpriz bilan. Indamaydi-da. Oy, ketib qolmaysizmi deb bir gapi bor ekan-da, buni ham bo'lmasa. Mana shunday. Demak, studiyada kutib qolamiz Fatima opa sizni. Siz bilan birgalikda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Mana ko'rib turganingizdek, Fatima opamiz o'zlariga qaragan chiroyli ayol, albatta. Pardoz qilish usullarini ham biladilar, lekin o'sha birozgina o'zgartirish kirmoqchilar qizlari, ya'ni muntazam faqat bir xil holatda onalarini ko'rishni istamaydilar. Keling, hozir Fatima opamizni ham studiyamizga taklif etamiz. Ularga savollaringiz bo'lsa, berishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat, Fatima opa, biz sizni studiyamizda kutyapmiz. Assalomu alaykum, Fatima opa, xush kelibsiz studiyamizga. Kela qoling, quyoshdek yorqin ranglarda studiyamizga nur olib keldingiz. Kechagi kun men uchun juda surpriz bo'ldi. Kutilmaganda boshlovchi bilan qizimni ko'rib hayajonlanib ketdim. Hayajon kuchli bo'lib ketdi. Kutilmaganda-da, nima ishdan kelsam, o'zi ko'chaga chiqsam turgan ekanlar-da.
Mutaxassislarimizga bir nazar soling. Juda ham go'zal ayollar va go'zallik yaratuvchi insonlar. Nasib bo'lsa, ishonch birla ularga murojaat etamiz va qizingiz orzu qilgan o'sha chiroyli obrazni yaratib berishlari mumkin bo'ladi. Savollaringiz bo'lsa, marhamat, yoki sizda bo'lsa. Mani savolim bor edi. Kundalikda yuzingizni qanday qilib parvarish qilasiz? Kundalikdami? Muntazam ravishda. Da, ertalabki parvarish bor, kechqurungi parvarish bor. Hech narsa qilmaysiz. Shunchaki bunday qilib qo'ydilar, yo'qmi? Krem, yo'q, krem surtaman, yotishdan oldin parvarish qilaman. Shu krem surish bu ham parvarishga kiradi. Parvarishga kiradi. Lekin har xil niqoblar qilmaymiz. Yo'q, har xil niqoblar qilmaymiz. Lekin bilasizmi, har xil niqoblar qilmasangiz ham terilarni ranglari tir ekan, juda chiroyli nur taratib turibdi. Har qanchada sochingizni bo'yaysiz? Men sochim ko'p oqarib qoladi. 2 haftalarda bittadan bo'yayman. Uyda bo'yaysizmi yoki salonda chiqib bo'yayman? O'zlarga qaraydilar, aytdim-ku. Endi pardoz bobida nima deya olasiz? Doim bo'yanib yurasizmi yoki? Har doim. Har doim bo'yanib. Har doim ishlayman, o'shaning uchun har doim bo'yanib yuraman. Qanaqa rang tinglardan foydalanasiz? Men ko'proq qora yili jigarrangdan foydalanaman. Tinglardan. Demak, qora va jigarrang, malla ranglardan foydalanadilar. Nima deb o'ylaysiz, qanday o'zgartirish kiritish kerak? Sizga pardozlar manzurmi ularni? To'g'rimi? Qora rangda ishlash qovoqlarni ko'taradi. Yaxshi, lekin har kungi ishlashda qora rangda unchalik tavsiya qilmayman. Demak, kundalik pardoz uchun qora rang juda ham og'ir hisoblanadi. Keyin qora rang ham juda ham yorqin bo'lganligi u ozgina yosh qo'shib yuboradi. Tushunarli. Shuning uchun ochiroq ranglarga murojaat etgan ma'qul, to'g'rimi? Teri rangiga yaqin ranglardan foydalansalar. Dizayn borasida nima deya olamiz? Bularni kuzatdim. Sportivni uslubda kiyinar ekanlar, sport uslubda kiyinar ekanlar ham juda ham yorqin uslubda kiyinar ekanlar. O'zlari bilan gaplashganimda ham qora rangni va sariq rangni yaxshi ko'raman deb aytdilar. Masalan, men bitta ko'rinishda yuraman-da, sochimda ham, yuzimda ham, kiyinishim ham bitta ko'rinishda. Yanada yorqinroq ko'rinishga, chiroyliroq bo'lishga qiziqdim-da o'zim ham. O'zgarishga. O'zgartirish kiritish borasida uslublarini o'zgartirmoqchiman. Ham ranglarda ham ozgina cheklash qilmoqchiman, boshqa ranglarga ham o'tib ko'rsatmoqchiman, ularga yarashishini. Tushunarli. Demak, boshqa ranglarga ham murojaat qilmoqchisiz. Albatta. Tushunarli. Fatima opa, yana qanday ranglarni yaxshi ko'rasiz? Pushti rangni yaxshi ko'raman. Pushti rangni yaxshi ko'rasiz. Kamdan kam kiyaman-da unaqa. Lekin kamdan kam kiyaman. Nima uchun? Yarashmaydi deb o'ylaysiz. Yarashmaydi deb o'ylayman. Bekor unday deb o'ylaysiz. Shunday chiroyli qad-qomatingiz bor. Sizga hamma rang yarashadi. Qora ko'ni aniqsa ham bitta ayolni garderobida bo'lishi kerak, lekin to'liq hammasini egallab olmasa kerak. To'liq hammasini egallash kerak emas. Umuman olganda, shu ayolni baba jozibasini ko'rsatadigan boshqacharoq ranglar ham bor. Ularni ishlatish. Yuqorida aytib o'tdingiz, hamma yoshiga qarab rang tanlaydi deb. Menimcha, mana shu odatdan qaytish kerak. Albatta. Cheklanish kerak. Menimcha, har bir yoshda hamma ayolga hamma rang yarashadi. Faqatgina to'g'ri tanlangan uslub bo'lsa, bas. Fatima opa, qayerda ishlaysiz agar sir bo'lmasa? Men qandolat sexida ishlayman. Men nazarimda qandolat sexida ishlaydigan ayollar to'la bo'lishlari kerak. Men ham shu savolni hali bergandim. Bilmadim, men qandolat sexida ishlayman, lekin vazmim yo'qotmaganman-da. Yashay. Siri bormi? Siri ko'p harakatchanlik. Ko'p harakatchanlik, lekin o'zingizni ovqatda tiymaysiz. Hamma narsa yeysiz. Ha, hamma narsani yeb ketaveraman. Qanday yaxshi, ko'rdingizmi? Harakatda barakat deb bejizga aytishmaydi. Necha nafar farzandlaringiz bor? Voy, voy deganlardan qo'rqib ketdim hozir. Necha nafar? 7 farzandim bor. Qoyil, sizga olqishlab qo'yamiz hozir. Mana akam uyda oila a'zolarim hali bu ko'rsatuvga chiqishimizni bilishmaydi. Oyim ham, men ham aytganimizda yo'q. Surpriz bo'lishini xohladim, o'zlari televizorda ko'rishlarini xohladim. Shuning uchun aytmadim. Hech men sizda 7 nafar farzandingiz bor deb o'ylamagan edim. Qoyil deyish kerak, yashang. Qanday ulgurasiz ham ishga, ham 7 nafar farzandga? Ulguraman hammasiga. Ko'rdingizmi? Bugungi qahramonimiz juda ham kuchli ayollar. Haqiqiy qahramon ekansiz. Haqiqatan o'z maqsadiga erishuvchan va o'zini sevadigan, shuningdek oilasiga o'zini bag'ishlaydigan, hayotning mazmunini xullas biladigan ayol.
Mana ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ularga necha yosh bergan bo'lardingiz? Men boshlayman. Boshlang. Xafa qilib qo'yishga qo'rqmayman, lekin 45 yosh berardim. 45 yosh. 7 ta farzandlari borligi uchun. Faqat 7 ta farzandlari. Rostini aytsam, farzandlari 7 taligini bilmaganimdan oldin 40 deb o'ylagan. 40 deb o'ylagansiz. Bilganingizdan keyinchi? 45. Demak, bilganimdan keyin o'ylashga vaqtim bo'lmadi. Bo'lmadi. Demak, 40 da qolamiz. Xo'sh, Dilshodaxon, albatta o'zlari ko'rinishlaridan kelib chiqqan holda 40-42 yoshlandi. 40-42 yosh. Biz aynan mana shu yosh borasida so'rovnoma ham o'tkazganmiz. Keling, o'sha lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Qirq besh. Qirq yetti. Qirq bir yosh. Qirq yetti yosh. Qirq besh yosh. Qirq ikki yosh. O'ttiz to'qqiz. Qirqdan oshganlarda. Ko'rib turganingizdek, qahramonimizga 37, 38 va 47 yoshlar oralig'ini berishdi. Endi esa aslini so'raymiz. 46 yoshdaman. 46 yoshdasiz. Ko'rib turganingizdek, biz xato qilmoqmiz. Juda ham soz, lekin dasturimiz yakuniga yetayotganda biz yanada yaxshiroq, chiroyli natijalarga erishamiz va umid qilamizki, Fatima opamiz bizdan rozi bo'lib studiyamizni tark etadilar. Fatima opa, doimo mana shunday latofatli, betakror va hammani lol qoldirib yurishingizga tilakdoshmiz. Hozir esa birgalikda foydali maslahatlarga yuzlanamiz, so'ng dasturimizni davom ettiramiz. Kunlar sovishi bilan ayollarimiz, qizlarimiz ustki kiyimlarga murojaat qilishadi. Aynan paltolarimizni qandaylarini tanlash borasida sizlarga bugun bir nechta tavsiyalarni berib o'taman. Qizimizning egnidagi ushbu paltoni qaraydigan bo'lsak, rangi yorqin. Yorqin ranglar qizlarimizga juda ham yaxshi to'g'ri keladi, lekin har doim ham bunday rangdagi paltolarni biz har kunlik sharoitlarimizga kiyishimiz birmuncha noto'g'ri. Qizimizning egnidagi yorqin rangdagi palto qizlarimizga, aynan o'zbek qizlarimizga juda ham chiroyli yarashadi. Lekin har doim ham kunduz kunlari bunday paltolarni kiyish birmuncha hammani, atrofdagi insonlarni e'tiborini jalb qilib qo'yishi mumkin. Shu sababli yorqin rangdagi paltolarni faqat kechki payt, kechki tadbirlarga yoki qandaydir ko'ngilochar joylarga borganda kiyishni tavsiya qilgan bo'lardim. Navbatdagi paltoga ahamiyat beradigan bo'lsak, rangi juda ham bugungi kunda aktual, ya'ni kemal rangi, och jigar ranglarda qizlarimizga juda ham to'g'ri keladi. Faqat bularni bunday palto, bunday rangdagi paltolarni ichidan yorqinroq ranglar kiyish tavsiya etiladi. Lekin bu yerdagi asosiy xatolikni aytib o'taman. Yosh qizlarimizga bunday yoqali, mo'ynali paltolarimiz ozgina yoshlariga yosh qo'shib qo'yishi mumkin. Shu sababli yoshroq qizlarimizga muhim tavsiya, unchalik ham mana shunday mo'ynalari bor yoki bo'lmasa qimmatbaho paltolarga urg'u bermasliklarini tavsiya qilgan bo'lardim. Bunday paltolarni yosh 30 dan 40 dan oshgandan keyin kiyishlari mumkin bo'ladi. Har bir yoshdagi ayollarimiz uchun to'g'ri keladigan mana bunday rangdagi kemal rangi yoki bej rangdagi paltolar va mana shunday ikki qator tugmali fasonlar bugungi kunda urfda. 18 yoshdan boshlab har qanday yoshda ayollarimiz, 50-60 yoshgacha bo'lgan ayollarimiz bunday rangdagi paltolarni bemalol kiyishlari mumkin. Bu paltolarimizni mato fakturasi ham yumshoq, kashmir matodan. Asosiy ahamiyat berishingiz kerak bo'lgan bir jihati buni uzunligi. Bo'yi uzun qizlarimiz ozgina uzunroqlarni xarid qilishlari mumkin. Bo'yi unchalik ham uzun bo'lmagan qizlarimiz tizza uzunligida yoki tizzadan ozgina pastroqqa tushib turuvchi uzunlikdagi paltolarni bemalol xarid qilishlari mumkin bo'ladi. Asosiysi bu yerda yoqa bichimlarida unchalik ham keng bo'lmagan yoqalar. Agar yoqa kengroq bo'lsa, ayollarimiz yoki qizlarimizni birmuncha keng to'la va bo'ylarini pastroq ko'rsatib qo'yishi mumkin. Bundan tashqari yana bir asosiy variant, agar ayollarimiz ozgina ozg'inroq ko'rinishni xohlasalar, oldilarini ozgina vertikal sifat qilib ochib qo'yib, bel bog'larini boylaganda ham ozgina ochiqroq qilib boylasalar maqsadga muvofiqroq bo'ladi va o'zlarini tashqi ko'rinishlariga yana ham chiroyli, latofatli bir ko'rinish qo'shgan bo'lardi. Umid qilamizki, foydali maslahatlarimiz har bir go'zal opa-singillarimizga albatta asqotadi. Biz esa yana qahramonimiz bilan chiroyli suhbatga yuzlanamiz. Fatima opa, bilamiz, qizingiz bilan, Go'zalxon bilan birgalikda
do'konga borgansiz va o'sha do'konda kiyim tanlash jarayoni bo'lgan. Keling, o'sha jarayonni birgalikda kuzatsak. Bu deyman, hamma tanlovlarda onajoningizni keng kiysinlar deb vodolazkalar kiygizib qo'yibsiz. O'sha vodolazka bilan shifon, ya'ni mayin matodan yubkalar kiygizib qo'yibsiz. Nima qilib qo'ydingiz keng kiyimni? Har holda bu qizlarni tanlovlari edi. Xo'sh, o'sha tanlovlar borasida sizning fikringiz. Dizayner sifatida Dilshodaxon nima deyadi? Birinchi ko'rinishlarga keladigan bo'lsa, boyagidek shu baba sport uslubiga yaxshi ko'rganlari uchun o'zlariga qanaqadir yoqmaganday tuyuldi. Babir ayol jozibali ko'rinadi qachonki shunaqa ko'ylaklar, yubkalar kiyganda. Albatta, yarashgan deyolayman, lekin uni ko'rinishi va rangi jihatidan boshqacharoq olsak, albatta yarashardi. Keyingi obrazimizda bu sport uslubiga murojaat qilingan, faqat to'qroq rangda. Buni rangini ozgina o'zgartirganimizda yana maqsadga muvofiq bo'lardi. Oxirgi uslubimizga keladigan bo'lsak, klassik uslubida ko'proq to'q rangdan foydalanilgan. Buni ham biroz rangini o'zgartirganda maqsadga muvofiq bo'ladi. Siz nima deb o'ylaysiz, Badiha? Menga yubka juda ham yoqdi. Yubkasiga yarashgan, faqat uni boshqa narsa bilan kiyishingiz kerak, vodolazka bilan emas. To'g'ri, men ham shu fikrdaman. Hattoki poyabzallari juda oyoqlarga yarashibgina chiroyli bo'lib turibdi. Juda ham. O'zi bo'ylari uzun, oyoqlari uzun. Menga bo'lib turibdi. Juda ham chiroyli. Demak, nima deydi? Dasturimiz yakuniga yetib borar ekan, aynan kiyinish madaniyati bobida ham juda ham ko'p maslahatlar hali berib boriladi va chiroyli pardozlar bobida ham chiroyli maslahatlar berib boriladi. Fatima opa, sir bo'lmasa, Go'zalxon nechinchi farzandingiz? 7 ta farzandingiz bor. 3-chisi. 3-chisi. Ha, tushunarli. Kenja toyingizchi? 3-chi sinfda 10 yosh. Fatima opa, demak, farzandlaringiz hammasi voyaga yetgan, aqlini tanib qolgan bolalar, o'zini eplaydigan bolalar, to'g'rimi? Shunday ekan, biz bemalol o'zimizga vaqt ajratsak bo'ladi niqoblarga ham. Har xil nima deydi, internet orqali ham hozir 21 asr texnologiya asri juda ko'p maslahatlar bor, o'sha maslahatlarni ko'rishga ham va o'z ustimizda ishlashga ham. Umid qilamizki, sizni ishonchli qo'llarga topshiryapmiz. Ko'rsatuvimiz yakunida juda ham chiroyli natijalarga birgalikda erishamiz. Bizga ishonasizmi? Ishonamiz. Ishonchingiz uchun rahmat. Ishonchingizni oqlashga harakat qilamiz. Sizlarga omad yor bo'lsin. Biz esa Badiyaxon bilan birgalikda mahorat darsi tomon yo'l olamiz. Badiyaxon, bugungi mahorat darsimizning mavzusi nima? Mavzusi bugun yuzimizni to'g'ri korreksiya qilish, yuz shaklini e'tiborga olganda. O'zi yuzimiz ideal shakli bu oval hisoblanadi yoki tuxumsimon. Endi yuzlar shakli har xil bo'lishi mumkin, uchburchi, to'rtburchi, dumaloq. Bularni hammasini biz ideal shaklga keltirishimiz kerak, ya'ni oval shakliga. Bunda biz korrektorlardan foydalanamiz. Yuzlarga demak to'g'ri shakl beramiz. To'g'ri shakl beramiz. Yuzimizni qaysidir qismini kichkinalashtirmoqchi bo'lsak, biz to'q korrektordan foydalanamiz. Yuzimizni qaysidir qismini kattalashtirmoqchi bo'lsak, biz och korrektor yoki highlighterdan foydalanamiz. Korrektorlar quruq bo'ladi, ham kremli bo'ladi. Hozir men sizlarga kremli korreksiyani qanaqa qilishni ko'rsatib o'taman. Xo'p bo'ladi. Korrektorlarni ham yuz terisiga qarab, qizimiz och sarvdan kelsa, ochroq, to'q teri rangi bo'lsa, qizlida to'qroq korrektor olishlik kerak. Korreksiya qilganimizda quloq tepa qismidan biz pastga qarab tushamiz. Ya'ni mana bunday deyishadi. No,
oldin naqa deshardi, hozir bu uncha to'g'ri hisoblanmaydi. Pastga tushamiz, yo'nalishi yoki burunimiz chetiga yoki labimiz chetiga bo'lishi kerak, lekin mana kulganlarimizda mana modelimiz hozir kulsa, mana bu yerda chiziqcha paydo bo'ladi. Shu chiziqchaqachon biz tushishimiz kerak emas. Ikkita barmoq qo'yib, biz o'sha yerda to'xtalanamiz. Eng yorqin zonamiz bizda mana mana shu yer bo'lishi kerak. Demak, mana shunday. To'g'ri. Mana hozir kremovga korreksiyani qildik. Endi buni hammasini biz yedirib olishimiz kerak. Yedirganda siz sponj orqali yedirishingiz mumkin yoki kesishka orqali. Yedirganimizda biz albatta tepaga qarab yediramiz. Aniq chiziq bo'lib qolish kerak emas. Ko'p qizilda uchrataman, aniq chiziq qo'yishadi. Bu juda ham xunuk ko'rinadi. Lifting degani bu ya'ni yuzni tepaga ko'tarish. Tepaga, tepaga. Yoshi katta ayollarga ham shuni tavsiya qilaman. Korreksiya qilganda tepaga qarab ko'tarish kerak. Chunki yosh o'tgan sayri yuzlarimiz osilish holatlari bo'ladi. Osilish holatlari bo'ladi, to'g'ri. Hamda yuzimiz 3 ta blokka bo'linadi. Bu 1-chi blok, 2-chi blok, 3-chi blok. 3 ta blok bir xil bo'lsa, masofasi bu ideal proporsional yuz hisoblanadi. Mabodo 1-chi blokimiz katta bo'lsa, demak, buni peshonalari keng bo'ladi. Shunda biz shu korrektordan foydalanib peshonani sal tepa qismini soch ildizi atrofini bo'yab sal toraytirishimiz mumkin. Endi nomboda bizning 3-chi blokimiz kichkina bo'lsa, bu degani dahan kichkina, unda biz highlighterdan foydalanib yoki och korrektordan dahanni ozgina kattalashtirishimiz mumkin. Mana e'tibor berib ko'rasiz, bir tomonda korrektor yordamida yuz burchaklariga shakl berildi, bir tomonida esa u amalga oshirilmagan, shundaqini farqini sezish mumkin bo'ladi. Albatta, bizni nima deydi, o'z ishining ustalari, mahoratli ustalarimiz mana shunday chiroyli go'zallikni yarata oladilar. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Chiroylik yaratishdan charchamang. Biz esa qahramonimiz tomon yo'l olamiz yana. Rahmat. Rahmat. Ko'rsatuvimizning eng hayajonli onlari, men yaxshi ko'rgan, hammamiz yoqtirgan va kutgan onlari yetib keldi. Ya'ni qahramonimizni podiumga taklif etmoqchimiz. Marhamat, Fatima opa, biz sizni kutyapmiz. Kela qoling. Vau! Juda ham go'zalsiz. Stiliz bo'yatganda bunaqa tasavvur qilmaganman. Ko'nimdagidek chiqarib berdi. Pardozlarim ham o'zimga yoqdi. O'zingizga yana bir marta yaxshiroq nazar soling. Go'zalsiz. Go'zalsiz. Umuman boshqa insonsiz. Oyimga yaratilgan obraz menga juda ham yoqdi. Soch turmaklari, ko'ynaklari, makiyajlari hammasi menga ma'qul keldi. Juda ham chiroyli bo'lib ketibsiz. Albatta, sizlarning sehrli qo'llaringiz yordamida mana shunday go'zallik yaratildi. Sizlarga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Fatima opa, mamnunmisiz? Voy, juda xursandman. Men kutmagandim bunaqa o'zgarishimni. Stilistimizga ham, dizaynimizga ham kattakon rahmat. Kutilmaganda mendan maslahat qilmay shu obrazni yaratdi. Hech mana shunday obrazda kiyganmisiz? Yo'q, birinchi marta. Birinchi marta. Pardozlarim ham, sochlarim ham, bu ko'ynagim ham birinchi marta. Birinchi marta. O'zingizga manzur bo'ldi, ha? Juda. Biz albatta bundan xursandmiz. Doimo mana shunday go'zal latofatli bo'lib yuring. O'zi asli go'zal latofatlisiz. Dasturimizga kelganingizda boshidan aytganman bu narsani. Biz bor yo'q o'sha go'zallikka birozgina urg'u berdik va yo'nalishni o'zgartirdik, xolos. Demak, inson o'zini har bir yo'nalishda bemalol qo'rqmasdan sinab ko'rishi mumkin ekan. Hayajonlanganlardan qotib turibdilar. Demak, azizlar, doimo go'zallikka, chiroyga intilib yashang. Hayotingiz betakror daqiqalarga boy bo'lsin. Yana chiroylisiz dasturda uchrashguncha omon bo'ling. Endi bu ko'rsatuvda tashqi ko'rinishda hayajon, o'zimga bo'lgan ishonch uyg'ondi, deng.